O'rtoqlar, universal bo'lgan soyabonimiz yetib keldi. Avtomat, ham yomg'irga, ham quyoshga bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Sifati juda ham zo'r ishlangan. Ustini rangi boshqacha ishlangan, ichini rangi boshqacha. O'rtoqlar, juda ham zo'r вид beradi, ishlatishga ham juda ham аккуратный, ham desa qattiq shamollarda ham uncha-muncha o'ynab ketmaydi, chunki har bitta qatorda спица lari ikki qavatdan ishlangan и спица lari эластический. O'rtoqlar, Soyabon uz sizga xuddi shunaqa premium качество sini aytadi. Eng zo'r joyi, bitta knopkani bosasiz, yig'iladi. Аккуратный gina, sekingina yig'averasiz, ko'rasizmi? Ko'p avtomatlar bu narsa otib yuborishi mumkin. Bu универсальный bo'ladi, o'rtoqlar. Shu bitta knopkani bosib, ochib ishlatsangiz bo'ladi. Ho'p, qaranglar, buni to'rt xil расцветка si bor. Ho'p, usti розовый esa, ichi фиолетовый rangi bor. Rangi juda ham chiroyli ishlangan, shunisi ham bitta ko'ring. Rangini ko'rasizmi? Kombinatsiyasini вообще идеальный qilib qo'yishgan. Заказ qilishga ham juda ham zo'r variant. Bu kimga sovg'a qilishga ham noodatiy soyabonlardan bittasi hisoblanadi. Ko'rasizmi? Mentolga темный roq mentol rang подбирать qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli ranglardan bittasi. Manzillarimiz o'sha Janubiy vokzalning ro'parasi, Vega Center ikkinchi qavati va bu oxirgi rangi, to'rtinchi расцветка si, ko'rishingiz mumkin. Ranglari juda ham bir-biridan noodatiy va ixcham, аккуратный, ishlatish uchun juda ham kompaktniy bo'lgan soyabonlar faqat Soyabon uzda.